Xalqimizda dunyoda bir kasb bo'lib, u o'qituvchilikdir. Boshqa kasblar esa uning hosilasi degan naql bor. Qay sohada bo'lmasin, ustozning roli va ahamiyati alohida o'rin tutadi. Chunki o'qituvchi shogirdiga bilim berishi bilan birga hayotning pastu balandini ham o'rgatadi. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni. Bu bayram bilimi, insoniy fazilatlari, sog'lig'i, umuman butun borlig'ini ayamasdan ta'lim yo'lida beminnat xizmat qiladigan ustoz va murabbiylarimizga nisbatan xalqimizning hurmat ehtiromini o'zida aks ettiradi. Bayram arafasida bir guruh ustozlar prezident, vazirlar tomonidan taqdirlandilar. Shunday tadbirlardan biri maktabgacha va maktab ta'limi vazirligida ham bo'lib o'tdi. Bugun maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimida faoliyat olib borayotgan 24 nafar fidoi ustozlar vazir Hilola Umarova tomonidan taqdirlandilar. Ularga xalq ta'limi a'lochisi, xalq ta'limi fidoisi ko'krak nishonlari topshirildi. Ta'lim sohasida 15 yildan beri faoliyat yuritaman. Ta'limni juda og'ir qismlarda faoliyat yuritganman. Aynan mehribonlik uyi, gematologiya, onkologiya kasalliklari bilan chalingan bolalar bilan ishlash sohalarida ancha yillar faoliyat ko'rsatganman. Tarmoq mukofoti, ya'ni xalq ta'lim a'lochisi mukofoti bilan taqdirlandim. Ta'lim sohasiga qo'shib kelayotgan kichkina bir qismimni inobatga olgan holda vazirlik tomonidan shunday yuksak mukofotga sazovor bo'lganimdan juda xursandman. Men ham maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining mukofoti bilan, esdalik nishoni bilan taqdirlanganimdan juda ham xursandman. Albatta, bu mukofot nafaqat menga, balki butun jamoamga berilgan mukofot deb o'ylayman va bundan keyin ham ta'lim sohasidagi islohotlarga bir munosib hissa qo'shishga, bir yangi tashabbuslarni, yangi g'oyalarni ilgari surishga harakat qilaman. Sizning ta'limingiz olmagan kim bor? Siz ko'k yuraklarda ilk ziyo yoqqan olimmi, shoirmi va yo san'atkor, ilk bor sizga tomon ustoz deb boqqan. Buyuk Alisherbek lutf etgan misol, savod o'rgatdingiz qancha ranch bilan. Qoplab bo'larmikin bu qarzni alhol, uzib bo'larmikin yuzta ganch bilan. Aziz ustozlar, UzReport TV ijodiy jamoasi nomidan mashaqqatli va mas'uliyatli ishingizda sizlarga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Kasb bayramingiz muborak bo'lsin.